Shimoliy Koreya. Rasmiy ravishda Koreya Xalq Demokratik Respublikasi nomi bilan tanilgan Shimoliy Koreya Sharqiy Osiyoda joylashgan bo'lib, Koreya yarimorolining shimoliy qismini egallaydi. U shimoli-g'arbda Xitoy, shimoli-sharqda Rossiya va janubda Janubiy Koreya bilan chegaradosh. Sharqda u Yapon dengiziga, g'arbda esa Sariq dengiz bo'ylab qirg'oq chizig'iga ega. Poytaxti Pxenyan shahri. Shimoliy Koreyaning siyosiy tizimi markazlashtirish tamoyili asosida qurilgan. Shimoliy Koreyada uchta siyosiy partiya mavjud bo'lib, ular Shimoliy Koreya Mehnat partiyasi, Koreya Sotsial-demokratik partiyasi va Chindoys Chungu partiyasi. Koreya Mehnat partiyasi 1949-yil 24-iyunda bir necha chap qanot partiyalarning qo'shilishi natijasida tashkil etilgan bo'lib, hozirda Shimoliy Koreyadagi yagona hukmron siyosiy kuch hisoblanadi. Uning mafkurasi marksizm-leninizm, Chuchxe va Songun tamoyillariga asoslangan. Bu partiya davlat siyosatini, iqtisodini va jamiyatni to'liq nazorat qiladi. Partiyaning bosh kotibi Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In. U partiya orqali mamlakatni boshqaradi. Koreya Mehnat partiyasi rasmiy jihatdan boshqa partiyalar bilan birlashgan Milliy front tarkibida harakat qilayotganini e'lon qilsa-da, amalda barcha qarorlar aynan shu partiya tomonidan qabul qilinadi. KXDR Sotsial-demokratik partiya 1945-yil 3-noyabrda tashkil etilgan bo'lib, hozirda Shimoliy Koreyadagi uchta rasmiy partiyalardan biridir. Uning nomi sotsial-demokratiyaga ishora qilsa-da, amalda u Koreya Mehnat partiyasi rahnamoligida harakat qiladi. Rasmiy jihatdan u mamlakatdagi turli ijtimoiy guruhlarning manfaatlarini ifodalashi kerak, biroq real hayotda hukumat siyosatini qo'llab-quvvatlash bilan shug'ullanadi. Partiyaning oxirgi ma'lum rahbari Pak Yon Il bo'lgan. U va partiya a'zolari Shimoliy Koreya turli partiyalar faoliyat yuritayotgandek taassurot qoldirishga xizmat qiladi. Lis Chungu partiyasi Chunduizm diniy harakatiga asoslangan bo'lib, 1946-yil 8-fevralda tashkil etilgan. Uning nomi Chunduizmning haqiqiy yo'li degan ma'noni anglatadi.